Ne Diva yok gibi ya, Diva yüzük var. girdin? Men seni Sıçramadım. öpmoqchiman. Nima kimin semir olib Şaşma, ishim şaşma. Komik simge. Qaytish uchun seni upishim kerakdir. Nima? Eslaysanmi, sen upishim mümkün mü? Degan satırını okuyganingda chiqqandim. Komik simge qaytish uchun balkim seni upishim kerakdir. Bunga nima deysan? Hatto o'ylab ham ko'rma. Ha, endi tushunarli. Meni qaytib ketishimni istamayapsan, mushukcha. Meni mushuk dema. Axir sen mushukchaga o'xshaysan-ku. Meni do'stlarim oldida uyaltirma. Salom bolalar. Men Chon Namvuk, yolg'iz jangchiman. Sizlar mushukchamni do'stlarimisiz? Hozir bu holat komiksga o'xshaydimi? Ha, bizning maktabga bi ko'chibdi-da. Yana kimlarni taniysan? Uni Chon Namvuk deb chaqiramizmi? Hoy bolalar, sizlar Chon Namvukni xarakterini bilasizmi? Albatta, Chon Namvuk komik tarixidagi eng mukammal obraz. Mukammal emas-ku. Nega bularni birdan aytdim? Ahvoling yaxshimi? Hech narsa. Lekin bu komiksdagi qahramonga juda ham o'xshaydi. Tosh turmaki, gapirish uslublari 10 yil avval ommalashganmidi? Lekin hozir juda ham ajoyib. Xuddi komiksdagidek. Bu nima edi? Nega sen bunday ohangda gapirding? Bolalar, u komiksdagi Chon Namvukka o'xshaydi. Uni model desak ham bo'ladi. Necha yildan beri do'stsiz? Biz seni yagona do'stlaringmiz deb o'ylagandik, yomon xulqing uchun. Yomon filmni hali ko'rmabsan. Baribir Chon Namvuk ismli do'sting borligini aytmaganding. Do'st emasmiz. U bilan shunchaki tanishmiz. U mening onamning yaqini, to'g'rimi? Tushunarli. Namvuk-kun, nega bizning universitetga kelding? Ko'chib keldingmi? Chunki juda sog'indim, azizam Sonyon. Nima? Uni shunchalik beparvolik bilan gapirishiga ishonolmayman. U titrik qoqmasdan yolg'on gapira oladi. Sen rostdan ham Sonyani yaxshi ko'rasanmi? Ha, men uni o'pmoqchiman. Sen ishingni shuni isbotlaysanmi? Qanchalik samimiy va kuchlisan, menga yoqyapsan. Nega so'rayapsan? Men ham Sonya kim bilandir sevishini juda istardim. O'sha yigit sen bo'lsang-chi? Shunday bo'lganda ajoyib juftlik bo'lardik. Yo'q. Juda nozsizlar, juda qiziqarli. O'sha bo'lsani, 3 kun ichida oshingga yordam beraman. Rostdanmi? Sonya juda ehtiyotkor. U kutmagan vaqtda uni ehtiyotkorlik bilan uyg'ot. Ha, Sonya. Nega qarayapsan? Kayfiyating yaxshimi? Yo'q. Seni urgim kelyapti. Shundan so'ng sen ham yigitlik jozibangni ko'rsat. Hozir. Hozir 2020 yil. Dunyoyimdagi 2010 yilga odatlanib qolgan ekanman. Men kelgan yilda buni tekshirmoqchiman. Agar mushukchamni upsam, komiks dunyomga qaytarman. Tekshirishim kerak. To'xta. Men ko'p narsalarni bilmayman, lekin ko'p narsani eslashim mumkin. Men jujitsuni o'rganganman. Bo'ldi, bo'ldi mushukcha. Shoshmasang-chi mushukcha. Sen chiroyli yigit ekansan. Bo'yi 185. Chon Namvuk, yolg'iz jangchi emasmisan? Nima? Hey, menimcha bu uning xuddi o'zi bo'lsa kerak. Rostdanmi? Qanaqasiga? To'g'ri aytasan, xuddi Chon Namvukni o'zi. Chunki sigilisini oldida itoatkor kuchukchaga o'xshaydi. Itoatkor kuchuk? Sigilisi emasmi? Kechirasizlar, bu yerda ketdik.
bunga sen sababchisan. Bunaqa narsalarga o'rganib ketdim. Har kuni shunday qilishadi, ularning boshqa ishi yo'qmi? Yo'q. Menga berib qo'y. Kerakmas. Nima qilyapti? Ha? Ani? Hech narsa. Sonya. Idealing qanaqa? Men bu haqda hech o'ylab ko'rmaganman. Hozir o'ylab ko'r. Mas'uliyatli va sovuq ko'rinadigan inson. Endi nima qilaman? Ovqatimni yeya qolaman. Yana-chi? Tezkor bo'lishini xohlayman. Bulgogi deyarli tugab qopti. Biroz olib kelaman. Bulgog. Birdan? Nima? Yaxshimisan? Hey, Yonina. Yonina. Sharbatimni to'kding. To'g'ri yura olmaysan? Voy. Meni kechir. Men qanday qildim buni? Meni kechir, Sonya. Urustan, asustan. Qanday qilib? Bulgogdan ko'proq bering. Buncha emas. Yana ozroqqina bering. Ha, yana bir ozgina. Voy, juda ko'p xol bo'pti. Buni o'rniga menikini kelsanmi? Yo'q. Kerakmas. Barchasi sen tufayli. Nima? Endi unaqa emasdi. Sen paydo bo'lganingdan beri g'alati ishlar sodir bo'lyapti. Demak, hammasiga men aybdormanmi, mushukcham? Uni qaytarib yuborish uchun nima qilishim kerak? Upsamchi. Hatto ertaklarda bo'lsa la'natni yo'q qiladi. Sen adashyapsan deb o'ylayman. Sen birga bo'lishing kerak bo'lgan qiz o'sha komiksdagi Han Sonya men emas. Bu ketishda bo'lmaydi. #yolg'iz jangchi #aloqada qol. Unda hatto smartfon ham yo'q. Sonya. Do'konga boramizmi? Mayli. Nega meni yoqtirmayapti? Hozir. O'zingga ishonching yaxshi, lekin juda ham ko'p. Agar u boshqa birovni yoqtirmasa, bo'lishi mumkin emas. Yo'q, buraqa qilmang. Hammani oldida bunaqa ko'rinish. Mendan uzoqlashma. Uzoqlashma. Ayish. Bu chiqindi-ku. Jahling ham jiddiy. Qanday qilib birovni bolasiga axlat to'tibsan? Faqat ona qolsin. Ha, faqat bir nechta. Ajincha? Do'stammi? Hoy, chopdik. Hey. Hey, ularning munosabati qanaqa? Ular 7-sinfdan beri do'st shekilli. Unaqaga o'xshamaydi. Sonya uni yaxshi ko'radimi? Nima? Hoy, ular unaqa emas. Ha, unda yaxshi. Lekin bu tinchlanadigan narsa emas. Yosh dramalarda sevishganlar chiqmagan holatni ko'rganmisan? Bu mavzuda kuchli bog'liqlik bor. Real hayotda ham do'stlar bir-birlarini sevib qolgan holatlar ham bo'lgan. Sonya, seni yaxshi ko'raman. Pascal. Bunaqa qilma. Nega bunday qilyapti?
Hay, nega to'pni otding? Hey. U jarohat olishi mumkin edi. Yaxshimisan, mushukcham? Men yaxshiman. Lekin sening holating yaxshi emas. Buni ol. Nega men senikini yechim kerak? Seni g'amgin ko'rishni xohlamayman. Aha, kerakmas. Oshqozonim hozir yaxshi emas. Lekin nima bunday qildi? Akkanchi u qani? Uni ismini eshitishim bilan xavotirga tushaman. U to'satdan paydo bo'lib qolishi mumkin. Nima? Qanchani yoniga bor. Bor qanchani yoniga. Tabriklayman. Bo'sh kelma, ortinga qaytma. Mening mushukcham qanchani yo. Seni yoningga boryapman. Menga ruxsat ber. O'pishimga. Men senga bunday qilmagandim ku. O'ylaymanki, o'pishimga ruxsat bersan. Ajabo. Nega faqat menga bunday qilyapsan? U yo'q dedi. Men undan tezroq qochishim kerak. U o'zini qanday tutishni bilmaydi. Mikrofonni tekshirish. Qansan yo'q. Eshityapsanmi? Menda xato bormi? Faqat ikkita ko'zim va yoshlarim bor. Lekin bitta odam bor. Men uni ko'ryapman va eshityapman. G'alati. Shunday emasmi? Nega u senga yoqadi? Yana boshqa narsalar bor. Seni boshqa yigit bilan ko'rishni istamayman. Ayniqsa Yejon, seni u bilan ko'rishni xohlamayman. Aytgancha Xantanyo, senga nisbatan tuyg'ularim bor. Sen nima deysan? Nima deysan? Qilaylik. Nima? Kisi. Bo'lsa. A? Rostdanmi? Buni qilishni xohlamasligingni aytganding. Bo'lsadan so'z qaytib ketishingni istayman. Kelishdikmi? Kelishdik. Tushunmadim. Bu Sonyoning uyimi? Bizni ko'ryapsizmi? Kanalimizga obuna bo'ling. Bildirish nomalarini yoqib qo'ying va like bosing.